Rossiyadan O'zbekistonga borayotgan hurmatli yurtdoshlar, diqqat bilan ko'ringlar. Avvalambor assalomu alaykum. Aqto'beda yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi va bunda 5 kishi halok bo'ldi. Ularning 2 nafari O'zbekiston fuqarosi ekanligi aniqlandi. Bugun 7-dekabr kuni Qozog'istonda Aqto'be viloyatida Perm-Toshkent yo'nalishida harakatlanayotgan Yutong rusumli yo'lovchi avtobusi yo'l yoqasida ariqqa ag'darilib ketib, yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Hodisa oqibatida avtobusdagi 49 nafar yo'lovchidan 5 nafari vafot etgan, 2 nafari esa O'zbekiston fuqarolari ekanligi aniqlandi shu vafot etganlar orasida. Vafot etganlarning ruhlari shod bo'lsin, joylari jannatda bo'lsin. Vafot etganlar va jabrlanganlarni O'zbekistonga olib kelish bo'yicha zarur chora-tadbirlar ko'rilmoqda. Shu o'rinda eslatib o'tamiz, Aqto'be viloyatida juda ham qattiq sovuq boshlandi. Yo'llar juda ham muzlagan, galalyot bo'lib, oynaday bo'lib turibdi. Yaqinlardan dam olib, iloji bo'lsa faqatgina kunduz kuni harakatlanishda tavsiya etamiz. Yo'ldagilar sog'-salomat, eson-omon uylariga, vatan bag'riga qaytishini tilab qolamiz do'stlar. Ehtiyot bo'linglar yo'lga chiqishdan oldin. Pagodaga, ayniqsa mana shunaqa galalyot vaqtlarida balonlaringizni qishki balonlarga almashtirib